vazirlar mahkamasining joriy yilning 20-oktyabrdagi nikoh oila fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish sohasidagi normativ huquqiy hujjatlarni tizimlashtirish to'g'risidagi 550 sonli qarori bilan quyidagilar tasdiqlandi fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organlari to'g'risidagi nizom fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organlari xodimlarining sonini kengaytirish tartibi to'g'risida nizom fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish qoidalari to'g'risidagi tug'ilganlik haqidagi qayd etilganlik to'g'risida davlat xizmatlarining davlat kompozit xizmatlari to'g'risidagi ma'muriy reglamenti o'limni qayd etish bilan bog'liq kompozit davlat xizmatlarini ko'rsatishning ma'muriy reglamenti yangi gerblik guvohnomalarni berganlik uchun gerb yig'imi bazaviy hisoblash miqdorining 15% besh foiz miqdorida undiriladigan qilindi bundan istesno holatlarga o'lim haqidagi gerbliy guvohnomalarni berish hamda yetim bolalar va ota onasining qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni tarbiya muassasalariga joylashtirishga berilgan tug'ilganlik haqidagi gerbli guvohnomalar bundan mustasno hisoblanadi shuningdek fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organlarining arxiv ma'lumotlarini raqamlashtirish natijasida turli yillar davomida bir xil seriya raqamli tug'ilganlik haqidagi guvohnomalar rasmiylashtirib berilganligi holatlari aniqlangan taqdirda ushbu guvohnomalarni qayta rasmiylashtirganlik uchun yer yig'imi undirilmaydi fhdya organlari tegishli yozuvlar orqali quyidagi fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etadi tug'ilganlik haqidagi nikoh tuzilganlik haqidagi nikohdan ajralganlik haqidagi o'lim haqida fuqarolik holati dalolatnoma yozuvlari davlat ahamiyatiga molik hujjat hisoblanadi bir nusxada tuziladi va fhidya organlarida qayd etilgan vaqtdan boshlab yetmish besh yil mobaynida saqlanadi